Uchquduqda Next o'quv markazi ochildi. Bu o'quv markazimiz kichik yoshdagi bolalarga ixtisoslashtirilgan kurslar, katta yoshdagilarga esa har xil turdagi kurslarni taklif qiladi. Bolajonlar uchun mo'ljallangan xonada qulay sharoitlar yaratilgan hamda ko'plab resurslar bilan to'ldirilgan. Katta yoshdagilar uchun mo'ljallangan xonada esa yoshlarga mos bo'lgan resurslar bilan to'ldirilgan. Bolajonlar uchun maktabga tayyorlov, mantiq va matematika, nutq va rus tili, ingliz tili, motorikani rivojlantirish, ijodiy fikrlash hamda uy vazifalarini sifatli bajarish va bolajonlar uchun shaxmat darslari mavjud. Next o'quv markazida barcha o'qituvchilar tajriba, malaka hamda sertifikatlarga ega. Har bir xonalarimiz kameralashtirilgan, bemalol uyda o'tirgan holda farzandingizni dars jarayonini kuzatishingiz mumkin. Kattalar uchun o'tiladigan kurslar esa matematika, rus hamda ingliz tili, fan sertifikatlarini olishga prezident hamda oliy o'quv yurtlariga tayyorlov. Manzil: Uchquduq, Ishonch Feruz savdo do'konining to'g'risida joylashgan Next o'quv markazi.